Assalomu alaykum, Master Class kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan birgalikda yangi turdagi granulyatorlarni ko'rib chiqamiz. Bu yangi turdagisi bemalol makka so'talari bilan birgalikda granulyator, ya'ni korum qilib ishlab chiqarib beraveradi. O't, hashay, ho'l, quruq tanlamaydi. Don mahsulotlarga qo'shib bemalol chorvachilik uchun va biznes qilaman degan akalarimiz uchun shuni tavsiya qilamiz. Buni motor kilovatlariga keladigan bo'lsak, motor kilovatlari ko'rib o'tishinglar mumkin. 15 kilovatlik 380 ga ishlaydi. 100% misat motkali bo'ladi. Ko'rib o'tishinglar mumkin va bir soatiga 600 kilodan 800 kilogacha har xil ratsionga qarab don mahsulotmi, o'tmi, ho'l quruq shunga qarab bemalol korum ishlab chiqarib beradi. Namgarchiligi 8% bo'lishi kerak. Mana RT 260 modelligi bo'ladi bunisi. Buni rolilari aylanadi. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana komplektida o'zini kuluchi bo'ladi. Bo'shatib chiqadigan. Bunisi ham chiqadi. Mana ko'rib o'tishinglar mumkin. Shu rolida o'zi aylanadi. Shuning uchun bemalol hashay aralashtirib va makka so'talar bilan endi korum chiqarishinglar mumkin bo'ladi. Bularda narxlarini ham aytib o'taman. Narxlari 12 ta viloyat dastavkalari ichida qilib 2500 dollarga qilib beramiz. Mana bunisi ancha og'ir ekan. Bir qo'lda, lekin aniq ko'tara olmaysiz. Ikki qo'lda olaman hozir. Mana akalar chiqargani qiylandi ozgina. Ikki qo'llab chiqarish kerak. Ancha baquvvat bo'ladi. Har qanday hashay mahsulotlarni mana shu prislab tashlaydi. Mana matrisalari. Bu matrisalarning razmeri buni hozir chorvaniki bo'ladi. Turli bo'ladi. O'zimizda har xil turdagi matrisalar mavjud. Agar kichikroq kerak bo'ladigan bo'lsa, bu narsani mana bu kichkinasi bor. 7,5 kilovatli va 11 kilovat, 15 kilovatlari ham mavjud. Bular hammasi faqat don mahsulotlari uchun bo'ladi. Undan tashqari bitta katta mana 37 kilovatligimiz kelgan. Buni sizlar bilan birgalikda ochib ko'ramiz. Atay ochmadim buni. Nariga yangilik uchun mana bunisi yangi turdagi bo'lsa, o'zimiz qiziqib ochdik buni. Mana buni ham sizlarga ochib tekshirib beraman. Mana bunaqa upakovka ko'rinishda yetib keladi. Buni sizlarga ochib birma-bir tushuntirib beraman. Oppa! Voh, kit bu kit. Hurmatli obunachilarimiz, mana bu kitga necha baho? Kommentariyaga o'z fikringizni qoldirib qo'yasizlar. Voh, bunisi ham ancha tog'ora-yu. Buni kilovatlari ochib ko'ramiz. 37 kilovat
380 voltga ishlaydi. Ko'rib o'tishinglar mumkin. 1475. Endi xalq tilida 1,5 ming оборот deyiladi. Reduktor orqali tepaga baribir 3000 оборот yetib boradi. Oh, buni kattaligini qarang. Endi bu bir soatiga qancha qo'rim chiqarishini ko'rib o'tishinglar mumkin. Biznes qilaman degan akalarimiz uchun mana tayyor biznes. Bir soatiga 1 tonna va 8% namgarchilik 400 modelligi bo'ladi. Reduktoriga tatmoy quyiladi. Bu hashay bilan birga bo'lmaydi. Don mahsulotlari uchun buni ham roliklarini ko'rsatib o'taman. Mana bu tepasidan ozgina ochib olamiz ekan. Hoppa, mana hurmatli obunachilarimiz komplektda o'zini juda ham qattiq materialdagi roliklari 4 ta bo'ladi. Mana bunaqa bo'lib gaykalari, shaylari. Bunisi buriladigan ekan. Oh, bu juda katta texnika, rolili katta bo'ladi. Juda ham pishiq materialda bo'ladi. Bunisi faqat don mahsulotlari uchun har xil turdagi, buni ham ichidagi matrisalari o'zimizda mavjud. Avtomatni ham ko'rib o'tishinglar mumkin. Mana bunaqa avtomatlar qo'yilgan. O'zi komplektida ko'rib o'tishinglar mumkin. Bir soatiga 1 tonna akalar, bunaqasi kamdan kam uchrasa kerak. Aholiga xizmat ko'rsatish katta firmalar uchun mana bunaqalarni tavsiya qilib qolamiz. Bemalol chorvangizda ishlatib foydalanishingiz va biznes qilib bemalol ish yuritishingiz mumkin. Xohlasangiz bu donni o'zi soatiga 1 tonna bo'ladi. Xohlasangiz hashaylar, har xil turdagi o't mahsulotlari bilan birgalikda 1 soatiga 600 kilodan 800 kilogacha 15 kilovat bunisi. Bunisi esa 37 kilovat bo'ladi. Yashig'imizda 7,5 kilovat 1 soatiga 200 kilodan 300 kilogacha chiqaradigan faqat don mahsulotlarni qo'rim qilib beradi. 11 kilovatligi soatiga 300 kilodan 400 kilogacha bor. Bunisi bo'ladi. Buni ham ochib ko'rsatib o'tamiz va bu 15 kilovatligimiz 400 kilodan 500 kilogacha bemalol don mahsulotlarni qo'rim qilib chiqarib beradi. Yarim holatda bular pishirib beradi. Endi sizlarga aytib o'tgan matrisalarni ko'rsatib o'taman. Har xil razmerdagisini ko'rib o'tishinglar mumkin. Baliqqa, quyonga, chorvachilik uchun hammasiga olib kelib qo'yganmiz. Necha kilovatligiga desanglar, shu yerdan topishinglar mumkin. Mana ko'rib o'tasizlar. Chorvachilikga asosan yirikroq bo'ladi. Mana bular. Baliqchiliklarga esa mana bunaqa mayinroq teshiklikda o'zimiz tavsiya qilamiz. Parandachilikka shunaqaga sal kichikroq 2,5 3 shunaqa teshikliklar ketadi. Chorvaga bo'lsa mana bunaqa katta teshiklik ketadi. Bularimiz 7,5 kilovatlikniki, 11 kilovatlikniki va bunaqa 15, bunaqa 37 kilovatliklarniki ham o'zimizda mavjud. Kimga shunaqa baliqchilik va chorvachilik, parandachilik uchun matrisalar kerak bo'lsa va granulatorlar kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin va bunaqa kitlar mavjud bizda va bunaqa universal ham yetib kelgan. Bularni ham narxlarini batafsil so'rab o'tishinglar mumkin. Ekrandagi raqamlarga bemalol telefon qila olasizlar. Yana batafsil tushuntirib o'tamiz.